siz o'zingiz xohlagan yuz teringizga oppoq chiroyli yuz teriga ega bo'lishingiz mumkin. Qanday qilib? Agar noto'g'ri parvarishni to'xtatsangiz. Tabiiy kosmetologiya, tabiiy parfyumeriya mahsulotlari bilan foydalanganingizda, muhim maskalardan foydalanganingizda yuz teringizda sezilarli natijalar bo'ladi. Muhim maskalardan foydalanib ko'ring. Quyidagi telefonga telefon qiling yoki shahar aptekalaridan va parfyumeriya magazinlaridan sotib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, Yosharish kanali a'zolarim, sevimlilarim, aziz YouTube do'stlarim. Bugun ham sizlarga foydali bo'lgan, sizlarga, o'zimga juda ham foydali bo'lgan video rolik tayyorlaymiz. Bugungi video roligimiz yuz terimizdagi dog'larni, ajinlarni tekislash, yo'qotish, yuzimizdagi eng ashaddiy bo'lgan muammo, ya'ni bizni qiynayotgan muammolar, dog'lar, ajinlar, qorayishlar, ayniqsa hozir yozda va bahorda kunlar issiq, yuz terimiz quyoshda tez qorayib ketgan bo'lishi mumkin. Ularni tezroq oqartirib, chiroyli bo'lib, chiroyli ko'rinishga ega bo'lishimiz uchun, o'z tabiiy go'zalligimizni saqlash uchun juda ham super zo'r maska tayyorlab ko'rsataman, maska krem tayyorlab ko'rsataman. Bizning oliy maqsadimiz sizlarning yuz teringizning tabiiy go'zalligini tabiiy parvarishlar orqali saqlab qolishdir. Har biringizga eng yaxshi bo'lgan sinovdan o'tgan muolajalarni tavsiya qilib, muolajalarni ko'rsatishda biz davom etamiz. Demak, bugungi maska kremimizni tayyorlash uchun bizga kerak bo'ladi petrushka. Juda ham arzon variantlari hozir hamma joyda bor, topishingiz mumkin. Petrushkani tarkibi juda ham a'lo darajada terimizni oqartirib, yoshartiradi. Tabiiy mahsulot. Bir bog' petrushka kerak bo'ladi. Undan keyin kraxmal olasiz, oziq-ovqat do'konlaridan u kukuruzni, ya'ni makka jo'xori kraxmali bo'lgani yaxshiroq, chunki makka jo'xori tarkibidagi moddalar ham bizni yoshartiradi, tezroq yoshartiradi. Makka jo'xori kukuruzi, petrushka, shirin bodom yog'i. Keyin yog'lar haqida ko'pchiligimiz so'raymiz, yozda, bahorda yog'lar ishlatish mumkinmi? Ayrim yog'larni ishlatish mumkin. Zaytun yog'ini ishlatishingizni tavsiya qilmayman, chunki zaytun yog'i faqat o'zini ishlatganingizda yuzingiz qoraytirib yuborishi mumkin. Shirin bodom yog'ini ishlatish mumkin. Buni ham ishlatgandan keyin yog'ni o'zini ishlatmaslik kerak. O'zini ishlatgandan keyin ko'chaga chiqish mumkin emas. Kechki payt ishlatishingiz mumkin. Demak, maska kremimiz tarkibida shirin bodom yog'i bo'ladi va vitamin E bo'ladi. Vitamin E kapsulalardan 3-4 tomchi sovurasiz yoki bo'lmasa, agar sizda vitamin E bo'lmasa, unda uyda semichka yog'i, ya'ni semichka o'zbekchasi nima edi? Kungaboqar yog'idan 3-4 tomchi sovurishingiz mumkin yoki yarim choy qoshiqda. Hozir maskamizni tayyorlaymiz. Tayyorlagandan keyin men ham o'z yuzimga surib, sizlarga natijalarni ko'rsataman. Hozir bu petrushkali kremimizni tayyorlash uchun bizga kerak bo'ladi bir bog' petrushka. Bir bog' petrushkani hozir blenderdan yoki go'sht qiymalagichdan o'tkazib olib, uni suvini chiqarib olamiz. Bizga suv kerak bo'ladi. Undan keyin bizga yana kerak bo'ladi kraxmal kerak bo'ladi. Bu kraxmalimiz makka jo'xorli kraxmal, bodom yog'i kerak bo'ladi. Va vitamin E yoki vitamin E ning o'rniga semichka yog'i, kungaboqar yog'i kerak bo'ladi. Demak, dog'larni, ajinlarni ketkazuvchi petrushkali kremimizni tayyorlab boshladik. Hozir men blenderdan chiqarib oldim. Siz blenderdan chiqarib olishingiz mumkin yoki bo'lmasa go'sht qiymalagichdan, mesorubkadan ham chiqarib olishimiz mumkin. Blenderdan chiqarish uchun ozgina suv soldim, yarim stakandan ham kam. Chorakda suv solib blenderdan chiqarib oldim. Endi bu mana yarim stakancha bo'ldi. Buni namlanoq idishga solamiz. Buni hozir ozgina qizdirib qaynatib olamiz. Buning uchun kraxmalimizni ochib olamiz. Buning uchun hozir kukuruzni kraxmalimizdan 1 osh qoshiq, katta osh qoshiq bilan 1 osh qoshiq solamiz.
Krahmal yüz terimizin cüdeyim yaxşı acilini tekisliydi, yol şartıralı. Onu. Şimdi bunu yaxşılab aralaştıramız da. Kim gezge, gezge past oloda 10 minit kaynatamız. Krem kornuşigi kelgunçe. Oloda 10 minitçe kaynattım. Cüdeyim past oloda koyamız. Krem kornuşta bolup koyu bu kolaydı. Bunu kavlap duramız. Mana shunday qovlab, qovlab, qo'zg'ab turamiz to krem ko'rinishiga kelguncha. Keyin o'chiramiz. Mana kremimiz tayyor bo'lyapti. Hozir issiq. Issiq holatda buni aralashtirmaymiz yog'larini. Sovusin, solgandan keyin yog'larini solamiz. Good. Kremimiz sovdi. Endi bu kremimizga bodom yog'i solamiz. Bodom yog'ini bir osh qoshiqcha to'ldirib solamiz. Va buni yaxshilab aralashtiramiz. Undan keyin bunga hozir nima solamiz? Vitamin E, agar sizda vitamin E kapsulasi bo'lsa, 4-5 tomchi solishingiz mumkin. Agar vitamin E sizda yo'q bo'lsa, semechka yog'i, ya'ni kungaboqar yog'ini solsangiz ham bo'ladi. Uni tarkibida ham vitamin E'lar bor. Hozir men ham kungaboqar yog'idan yarim choy qoshiqsi, choy qoshiqcha solaman. Mana yaxshilab aralashtiramiz. Kremimiz tayyor bo'ldi. Bizni yoshartiradigan, oqartiradigan petrushka tarkibidagi petrushka 100% dog'larni, ajinlarni ketkazadi. Sразу, ya'ni o'sha zahotiyoq oqartiradi. Tarkibi juda ham zo'r. Petrushkani faqat o'zini surganimizda yuzimiz qurib qoladi. Shuning uchun buni tarkibiga bodom yog'i, kraxmal, kraxmal ajinlarni ketkazib yuzimizga lifting effekt beradi, tortadi. Va vitamin E'larni savoldik. Ham namlantiruvchi, ham oziqlantiruvchi krem tayyor bo'ldi. Bu kremdan 30 daqiqa foydalanamiz. Bu kremni mana bunaqa shisha idishlarga solib, xolodilnikda saqlashimiz mumkin bir haftagacha. Shisha idishlarga solib qo'yamiz. Demek maskamız ko'rinishi juda ham ajoyib bo'ldi. Bunu siz xolodilnikda 10 kungacha saqlashingiz mumkin. 7-10 kungacha saqlab, har kuni kechki payt uxlashdan oldin bundan foydalanishingiz mumkin. Bu muolajadan qachon natija ko'ramiz? Birinchisidayoq siz natija ko'rasiz. Yoshingiz hozir nechida bo'lishdan qat'iy nazar, bemalol foydalanib ko'ring. Keksa yoshdagi ayollarimizni ham juda ham yaxshi zo'r yoshartiradi. Bu hamma yuz terlariga to'g'ri keladi. Agar sizning yuz teringizda allergik holatlar bo'lsa, ya'ni petrushkaga allergiya bersa, unda bu maska sizga to'g'ri kelmaydi. Petrushkaga allergiyasi bor bo'lgan mijozlarimiz, muxlis va muxlisalarimizga bu maskani tavsiya qila olmaymiz. Demak, maskani tayyorladik. Hozir men ham yuzimga surib ko'rsataman. Maskamiz juda ham vitaminli va ajoyib ko'rinishga keldi. Hozir yuzimda SPF kremlari bor. SPF kremlarini o'zim tayyorlagan tabiiy molochkada artib, tozalab olaman. Har doim men yuzimni tozalash uchun tabiiy molochkamdan foydalanaman. Agar sizga tabiiy molochkalar kerak bo'lsa, Telegram guruhimizda biz ularni dostavka qilib beramiz, olishingiz mumkin. Hozircha mana shunday ko'rinishda. Demak, hozir men tabiiy molochkada yuzimni tozalab olaman vatni disklarda. Undan keyin maska surtamiz. Tabiiy molochkamiz tarkibida ximikatlar yo'q. Lanolinli molochka, lanolin terimizni yoshartiradi va yaltiratadi. Hamma yuz terisiga to'g'ri keladi. Bu molochkadan ham foydalanishingiz mumkin. Juda ham kir bo'lib ketibdi chang. Mana. Changlarni, kirlarni a'lo darajada tozalaydi. Juda ham yaxshi.
Keyin bu maskani ko'z atrofiga mumkinmi deb so'rashadi. Ha, ko'z atrofiga mumkin, chunki tarkibida bodom yog'i bor. Yog'lar tarkibida bo'lgan maskalarimiz ko'z atrofiga mumkin bo'ladi. Ko'z atrofi ajinlarni ham anchagina yoyib beradi. Bu maskadan qo'llarimizga, bo'yinlarimizga, ochiq sohalarimizga bemalol ishlatishimiz mumkin. Hozir men bu maskadan surib olaman. Bu maska yuz terimizda 30 minut turadi, 30 daqiqa turadi. 30 daqiqadan so'ng iliq suvda yuviladi. Mana maskamiz. Maskalarni har doim tepaga qaratib surtamiz. Massaj liniyalari bo'ylab. Krem maskamız yüz terimizde 30 dakika duradı. 30 dakikadan keyin iliq suda yuvib tashlab, undan keyin o'zimizni namlantiruvchi kremimizi surib qo'yamiz. E'tibor beringizlar, namlantiruvchi krem oziqlantiruvchi emas, chunki oziqlantiruvchi kremlar tarkibida yog'lar bo'ladi. Bu oziqlantiruvchi kremlarni biz qishda, kuzda, havo sovuganda ishlatamiz. Yozda va bahorda faqat yuz terimizni namlantiruvchi namlik beruvchi, quruq qolishini asrash uchun namlantiruvchi kremlardan foydalanamiz. Agar siz buni kunduz kun ham bajarishingiz mumkin, agar siz quyoshda ko'chaga chiqmoqchi bo'lsangiz, unda siz namlantiruvchi krem surtasiz. Namlantiruvchi kremdan keyin ustidan SPF, ya'ni bizni quyoshdan asrovchi SPF kremlardan surib, kremdan so'ng makiyajlar qilishingiz mumkin. Pudra, tonalka, xohlagan makiyajlaringizni qilib, keyin ko'chaga chiqishingiz mumkin. Bunda kun davomida yuz teringiz tiniqlashib, oppoq bo'lib, tarang bo'lib turadi. Ham lifting effekt beradi, ham tortadi, taranglashtiradi bu maska. Chunki tarkibida kraxmal bor. Hamma yoshartiruvchi tarkiblar topgan tortuvchi, namlantiruvchi, oziqlantiruvchi mana shu maskani ichida bor. Yuzimni yuvaman. Yuzimga 30 minut bo'lmadi hali, 15 minut bo'ldi. Chunki meni yuzimda muammo yo'q, dog'lar, ajinlar muammosi yo'q. Agar sizni yuzingizda ham muammo bo'lmasa ham bu maskadan foydalanishingiz mumkin. Yuzingizni oppoq qilish uchun, chiroyli qilib, namlantirish uchun, oziqlantirish uchun foydalanishingiz mumkin. Hozir his qilyapmanki, yuzim yaxshi namlandi, oziqlandi va yuzimni hozir yuvib ko'rsataman. Quritib tashlamadi. Tarkibida shirin bodom yog'i bor. Bodom yog'i yuz terimizni juda ham yaxshi namlantirib, oziqlantiradi. Mana yuzimda natija, maskadan keyin, niqobdan keyin natijalar a'lo darajada. Yuz terim oqardi, tiniqlashdi, taranglashdi, namlantirildi. Bundan keyin albatta namlantiruvchi krem surib qo'yamiz. Undan keyin ko'chaga chiqmoqchi bo'lsak, SPF krem surib qo'yamiz. Yaqinda biz Telegram guruhimizda ochiq muloqotlar qildik, ochiq jonli muloqotlar. Jonli muloqotda ayollarimiz savol berishdiki, hayotdan charchagan, hayotga qiziqishi yo'q bo'lib qolgan ayol va qizlarimizga qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz deb. Mana shu video orqali hammaga yana bir marta maslahat emas, tavsiyalar berib o'tmoqchiman. Avvalambor, siz charchaysiz, hayot tashvishlaridan nima uchun charchaysiz? Qachon biz bunday ahvolga kelamiz? Bunda biz kuchli stresslar olishimiz natijasida bo'lishi mumkin. Ular vaqtinchalik bo'ladi.
kimdir yakın insoningizni yo'qotganingizda bo'lishi mumkin. Endi bu tabiat qonuni. Har bir inson bu dunyoga kelib o'z vazifalarini bajaradi. Vazifalari tugagandan keyin bu ham tabiiy jarayon. Bu dünyadan ötədi. Təbii ki, şunaqa. Şunu biz ayınlab düşünüb yetkənimizdə sekin-sekin stresdən çıxışıngız mümkün. Yəni, bizni streska, küçülü streska alıb gələdiyən səbəblərdən biri, biz ictimai tarmaqlarda öz teyindaşlarımız, yaxınlarımız, sınıftaşlarımız boruşu mümkün. Onların qlavnisidəgi xar xalıb, özünü baxtli qalıb kursatkan rəsimlərini qopraq qorganımızda. O'zimizni kim bilandir taqqoslaganimizda biz kuchli stressga tushib charchab qolamiz, ya'ni energiyamiz oqib ketadi. Bizni pastga, ya'ni pastlikka rivojlanishimizga xalaqit qiladigan, pastga tortadigan mana shu sabablardan, eng katta sabablardan biri bu kim bilandir o'zingizni taqqoslash. O'zingizni taqqoslashni to'xtating. Chunki nima uchun o'zimizni taqqoslash to'xtatishimiz kerak? Chunki har bir inson yagona, betakror bo'lib dunyoga kelgan. Alloh har birimizni mukammal qilib, betakror qilib bu dunyoga olib kelgan. Siz kimgadir, qaysidir yulduzga, qaysidir aktrisaga, kimgadir o'xshashingiz hech ham shart emas. Siz yagonasiz. Sizi tashqi ko'rinishingiz, yuz tuzilishingiz, qarab ko'ring, oynaga yaxshilab qarab ko'ring, hammasi Alloh sizni mukammal qilib yaratib, mukammal qilib chizilgan. Ya'niki, bunaqa ko'rinish, bunaqa yuz tuzilishi boshqa hech kimda yo'q. Biz taqqoslashni to'xtatganimizda shunda bizning kayfiyatlarimiz ko'tariladi va stressdan sekin-sekin chiqib ketamiz. Undan keyingi yana bitta sababi biz atrofdan mehr, muhabbat kutish. Mehr, muhabbatni biz beramiz atrofga va uni qaytimini kutib o'tiramizda. Siz beminnat bering. Beminnat, ya'ni mehr, muhabbat qaytib kelmasligiga 100% ishonchingiz komil bo'lganda bering. Agar siz undan qaytib olishni xohlasangiz, unda bermaganingiz yaxshiroq, chunki undan yo qaytadi, yo qaytmaydi. Shunda ham biz tez asabiylashamiz. Yaqinlarimiz bo'lishi mumkin yoki yaxshi ko'rgan insoningiz bo'lishi mumkin, turmush o'rtog'ingiz bo'lishi mumkin. Ularga ortiqcha mehr, muhabbat yoki boshqa narsalar berib qo'yib, keyin u sizni beqadr qilsa, shunda siz tushkun kayfiyatga tushib qolishingiz mumkin. Bularni siz shunchaki bering, shunchaki uni yaxshi ko'rganingizda bering, shartsiz bering. U qanday bo'lsa, shundayligini qabul qilgan bo'lsangiz, unda beminnat, mehr, muhabbat berishingiz mumkin. Va albatta buni ham javobi bo'ladi. Javob kutmasdan berishimiz kerak. Javob kutmasdan siz mehr, muhabbat ulashing. Yana atrofdan biz moddiy tomonlama yordam, ya'ni pul bo'lishi mumkin. Kimdir menga kelib yordam beradi. Kimdir mehr, muhabbat qilib qo'ydim-ku, endi uni qaytaradi deb kutib o'tirganimizda ham biz tushkunlikka tushib qolamiz. O'zimning hayotimda ham oldin shunaqa bo'lgan. Keyin men o'z ustimda ishlab, o'qib o'rganganimdan keyin anglab yetdimki, har bir inson alohida shaxs. U sizga nimadir qilib berishga majbur emas. U ham Allohning bandasi, uni ham o'zining vazifalari bor. U xohlasa qilib beradi sizga, ko'ngildan chiqqan bo'lsangiz, xohlamasa yo'q. Bu kutishni to'xtatdim. Kutishni to'xtatganimdan keyin hayotimda ajoyib o'zgarishlar bo'ldi. Hamma narsada siz kutishni to'xtating. O'zingizda bor hammasi. O'zingiz hamma narsa qila olasiz. Yordam berish kerak. Erkak kishidan yordam har doim olishimiz kerak. Biz ayollar ojizamiz. Lekin uni mag'rurlik bilan, g'urur bilan menga yordam berishing kerak deb emas. Ularga ozgina bo'lsa ham minnatdorchilik bildirib, erkak kishi sizsiz yordam bera olmasangiz, sizsiz men buni uddalay olmayman deb yordam so'raganimizda albatta ular yordam berishadi. Bunga 100% ishonchim komil. Mana shu motivatsiyalar, mana shu sizga bergan maslahatlarni bergan bo'lardim. Aziz ayollar, o'zingizni qiynamang. Ayol biz ayol kishi judayam oliy zot, judayam eng mukammal qilib yaratilgan biz insonlar, ayollar, ojizalar yaratilganmiz. Bundan siz juda katta, nima deydi, juda ham katta bo'lgan qurollaringiz bor. Ularni ishga solishingiz mumkin, ularni qo'llab ko'rishingiz mumkin. Siz jozibali betakror ayolga aylanishingiz uchun o'z ustingizda ishlashingiz kerak.
muslima ayolga aylanib o'shanda sizga beminnat yordamlar, beminnat mehr muhabbatlar va oilangizda va o'zingizda xotirjamliklar sekin-sekin hayotingizga kirib keladi. Hammamizga men yaxshilik tilayman. Kimdir bu narsadan xabari yo'qdir, endi xabar topayotgandir. Buni ham men to'g'ri tushunib yetaman. Siz hozir qiynalayotgan hayot yo'llari bu hammasi sinovlar. Bularni yengib o'tishingiz uchun to'g'ri yo'nalish, to'g'ri yo'llarni mana shunaqa video roliklardan olishingiz mumkin va hayotingizga ularni tatbiq qilishingiz. Taqqoslashni o'zimiz bilan bir-birimiz bilan taqqoslashni to'xtatishimiz bu har birimiz o'zimizga yarasha talant, ya'ni qobiliyat bilan tug'ilganmiz. Buni ochishimiz kerak. Siz nimaga qiziqasiz? Qiziqqan hobbingizni bajaring. Siz a'lo darajada qila olgan o'sha hobbini yoki bo'lmasa a'lo darajada qila olgan ishingizni, kasbingizni boshqalar qila olmasligi mumkin. Hammamiz bir-birimizga yordamchimiz, hammamiz betakror bo'lib, hammamiz o'zimizga yarasha vazifa bilan bu dunyoga kelganmiz. Hamma o'z vazifasini a'lo darajada bajarsa, shunda rivojlanish bo'ladi va kayfiyatlar tushkun kayfiyatlardan tezroq chiqib ketamiz. Masalan, siz nimandir yaxshi ko'rasiz, o'shani qiling. Hozir siz agar yaxshi ko'rmagan ishingizda ishlayotgan bo'lsangiz, uni tark etishingiz mumkin. Bir umr yaxshi ko'rmagan ishingizda ishlab o'zingizni majburlashingiz kerak emas. O'zingiz yaxshi ko'rgan ishni bajarganingizda qobiliyatlaringiz yana ham ochilib ketadi. Qirralaringiz yana ham ochilib ketadi. Shunda sizga moddiy tomonlama pullar ham o'z-o'zidan keladi. Siz kutgan mehr, muhabbat hamma yaxshiliklar o'z-o'zidan Alloh sizga beradi. O'sha pul uchun emas, qilayotgan ishingizni o'zingiz yaxshi ko'rganingiz uchun bajaring. Hammamizda bunaqa qobiliyatlar bor. Demak, qobiliyatlarimizni ishga solib, chiroyli va jozibali ayolga aylanishni boshlaymiz.